Şu maşineye metan propan koyaman desalar, endi bo'lmapti. Yoqilg'i rasxodini maksimalni kamaytirishgan ve şu bilan 2 litr rasxodga erish 100 tezlikgacha 8 sekundga olib bormasligiga javob. Yana ham muzlatib beradi. Yo o'sha axlajdionni mashina tezlik olishi zo'r. Biz bu ham o'sha avtomobil yoqilg'i rasxodini kamaytirish uchun minus desa bo'ladi. Nimaki biz 2000 km yuradigan bo'lsa, shu mashinaga metan propan qo'yaman desalar, endi bo'lmapti endi. Nimayaki bu 55 litrli bakini 2000 km laboratoriya sharoitida, atay o'zimizning shaharda eng yali bosib yuraman, adrenalinga to'la bo'lgan yigitlar 1400 km yurar ekan, boring biz bosib bo'lib 1600 yuraylik. Shunda ham sizlarga yoqilg'i rasxodi 100 km'ga 3 litr uyog'i buyog'i ishlaydi. Lekin mashinani o'z to'liq ma'lumotlarini sizlar yetkazishga harakat qilaman. Mashina Dongfeng Aeolus L7. Bilgan bo'lsangiz, 2023-24 uji LL yili bo'ldi. O'shanga sizlar uchun mana yangi avtomobil, o'sha oldidagi kunduz yonuv chiroqlari ham to'liq yonib berib turadi. Linzalar, xullas mashina juda ham chiroyli, ekonomik qilib ishlangan. Hozir sizlarga oldin avtomobilni oldi ko'rinishidan boshlayman. Asosiy texnik ko'rsatkichlarini berishga harakat qilaman, ma'lumotlarini, ya'ni nimayaki mashinamizni boshidan sizlarga qiziqtirdim, propan qo'ymanglar, metan qo'ymanglar deb. Buni ochaylik, 2 metrdan ochiladigan hali boylama mashinasidan ekanmi, bor. Ag'ani ham Dongfengchilar yorishibdi, qo'lim sig'may ekaniga. Anaqa dedim. Bismillah. Endi mana yerda bizni otash yuramiz, kutib oladi. Xo'p. 1.5 turbina motori bor buni. Gibrid avtomobilimiz. Ko'rib turganingizlarda, mana yerda bizning ko'zimizga notanish bo'lgan bir narsa joylashtirilgan. Bu nima desanglar, bu avtomobilda turbinadan chiqqan havodi, ya'ni yana ham muzlatib beradi. Yo o'sha axlajdionning kamera desa menimcha bo'laveradi. Bundan motorga o'tadi. Bilasizlar, motorga qanchalik sovuq havo kirsa, shunchalik ichkarida yoqilg'i rasxodini tejashga sabab bo'ladi. Undan tashqari korobkada ham ancha-muncha avtomobil tejamkorligiga ishlar qilingan. Endi ularni og'zini tushuntirib bera olmayman, lekin o'zim tushundim, deymi? Xo'p, mashinaning tejamkorligi nimadanligini aytdim. Endi ozroq dizaynlariga to'xtaymiz. Dizaynlarni bu tomondan ko'rsating, nimayaki roli bu tomonga buralib turibdi. Chiroyli chiqadi. Avtomobilni ko'rib turganingizlardek, aylana atrofiga mana shunaqa plastmassaviy qora detal aylangan. Bu nima beradi bizga? Metalga tosh desa, chizilsa, boshqa bo'lsa, uni qayta tiklash qiyin bo'ladi. Plastmassani tirs qo'yib yurasizlar. I uni ustiga avtomobil ko'rib turganingizlardek, kombinirovanni qilib ishlangan. Qora, oq. Ularga ham ancha yordam beradi. Agar sizlar xuddi shunga o'xshab Black Piano qilib olsalaringiz, uni undan ham go'zal chiqadi. Hozir bir do'stimiz aytayapti, ular men kalfeja yoqmayapti deyapti. Ular nimayki bu ham o'sha avtomobil yoqilg'i rasxodini kamaytirish uchun, aerodinamikani yaxshilash uchun ishlangan kalpe. Lekin men o'zimga yoqdi. 19 razmerli diskasi bu. Ko'rib turibsizlar mashinani ruchkalari, ruchkalar o'sha hozirgi eng trendli ruchkalardan. Avtomobilni salonining ichiga shoshilmay turasizlar endi. Sizlarga eng qiziq joylardan bittasi orqasini ko'rsataman. Orqani qaranglar. Ko'p mashinalarda bilsalar ham, misol uchun taniqli brendlarda ham avtomobilni oldin ishlashga kelganda soqqa tiqiladi, ya'ni o'sha dizaynerga, ya'ni orqasiga nisbatan qoladi. Hali aytsa-da, misol uchun dushman orqadan qaraydi, shunaqalarga. Mashinaning orqasi juda ham go'zal qilib ishlangan. Endi metta bir tane narsaga e'tibor berdim. Men avtomobilda orqada dvorniki yo'q. Ko'rib turganlar, dvorni yo'q. Nimaga? Chunki bunga antikrilov qo'yilgan. Antikrilovdan kirgan havo bu joyda bemalol tozalaydi degan fikr bor. Bu qanchalik to'g'ri, qanchalik noto'g'ri, mashina mingan egalardan bir bilamiz. Bu tomonda ham 3-chi stop chirog'imiz joylashtirilgan, juda ham go'zal tarzda. Mashina orqasi yoqdimi yoki yo'qmi? Haqiqatan menga hamga qo'shilasizlarmi yoki yo'qmi? Pastda kommentariyada fikringlar yozib qoldiringlar. Mashina yoqilg'i sarfidan tashqari ancha komfortga ega. Mana misol knopkani bitta bosganingizda u ochiladi. Men uchun eng yoqadigan kuzovlardan bittasi. Xuddi mana shu bo'ladi. Endi bu universal kuzovga ko'p ham tushmaydi. SUV desak ham bo'ladi menimcha.
Lekin mana bu o'rindiqlarni yotqizganinglarda bemalol mazza qilib o'sha piknik qilgan chiqqanda yotsa bo'ladigan joy bor. Endi bu zavoddan beriladigan ko'r yarashmayotgan bo'lsam, oyoqdan tashlab olasizlar. Ko'chadan ishlangan ekan. Bitta nimamiz bor. Rim komplekt, mashinani tortadigan qizil uch burchak. Endi bu tomonda pastda nima bor? Akkumulyator, invektor joylashgan. 1000 bor uzr. Hozirroq mazam yo'q. Mashina bo'lib qoldi shu kunga kelib. Mashina tashqi ko'rinishi menimcha yetarlicha ma'lumot berdim sizlar uchun. Endi mashinaning eng qiziqi joyi salonini bitta ko'rsataman. Salonda oy. Hozir sizlarga ko'rsatish uchun boshqa ochaman. O'rindiqda yurayotganiga e'tibor beryapsizlar mana. Rasmiy mashina ochasizlar, o'rindiq sizlarga salomlashuv qiladi, ya'ni assalomu alaykum boshini ekkandek bo'lib sizlarga yo'l beradi. Mashina rangi haqiqatan bu rang qandaydir bo'lib bir trendga chiqib qoldi. Misol bilsalaring, oldin eski mashinalarda men misol Moskvichda shunga yaqinroq rang ko'rganman. Bundan sal nisbatan farq qiladi, lekin bu rang haqiqatan trend bo'ldi. O'rindiqlarga e'tibor berasizlar, qo'shilgan o'sha sportivniyga o'xshagan patagoniyali o'rindiqlar, bakovoy podeshka ko'rib turibsizlar. Perforatsiyali uni ustiga. Endi bular sifatiga ozroq baho bersam, sifati haqiqatdan yaxshi. Tarpetkalarimiz yumshoq. Yumshoq plastikdan ishlangan, bu joylari qattiq ekan. Bu joylari esa koja, strochkalar ham o'ta sifatdan dalolat berib turibdi. Monitorimiz ikkita, bittasi multimedia, o'sha sizlar uchun kerak bo'ladigan 360 gradlik kamera, 360 ham biz bunda daji 540 gradusni bemalol ko'rsanglar bo'ladi. Afsuski bunda hozircha Xitoychada boshqarib turasizlar, lekin rusifikatsiya albatta qilib beriladi avtosalon tomonidan. Mashinani yurgizish uchun sizlar nima qilasizlar? Tormozni bitta bossanglar mashina yuradi. Multi rulimiz bu ham juda ham chiroyli qilib ishlangan, glansiy ko'rib turibsizlar. Bir tomoni sizlarga audio sistemadan boshqarishga, ikkinchi tomoni esa bu tomoni audio sistemaga qo'ng'iroqlarga javob berish, bu tomoni menimcha boshqa narsalar uchun joylashtirilgan damashnikni. Endi xitoycha bo'lganligi uchun ochig'ini aytaman, tushuntirib sizlarga ko'rsata olmayotgan bo'lishim mumkin. Xo'p, mashinada panoramali tom bor. Podsvetkalari, eshikni yopib olsangiz, podsvetkamiz o'chadi. Men basharam yo'qni chekkan bo'lishim mumkin. Xo'p, barimiz bor. Barda ham mana misol uchun baram e'tibordan chetda qoldirilmagan, ya'ni bunda ham funksiya bor. Buni ochasizlar, pastakanligilar sizlarda 4 ta bo'ladi. 4 ta orqadagilarni ham idishini yopishlar ham bo'ladi. Orqada ham anaqa bo'ldi. Pulti menga juda ham yoqdi. Endi buni shilib yubora olmayman. Bo'lmasam shilib yuboraylarmi sizlarga. Tiniq qilib ko'rsatgan bo'lardim. Bu joyda bu menga ko'proq nimani eslatdilasizlar? Hali not telefonlarda qalamchasini ko'proq eslatdi. Bu kalit ochish uchun mashinada misol uchun to'k tugab qolganda shunaqa avariyali polojeniyalarda ochish uchun. Bu joyga telefon qo'ysa bo'ladi. USB portimiz bor, 12 voltli rezetka ko'rib turibsizlar. Mashina umumiy o'rnashlangan yaxshi. O'rindiqlarimiz elektron boshqaruvga ega, Abagrev Abduf. U nima kerak bo'lsa bor, lekin avarinkani menga joylashtirib yorib berishdi. Men buni minusi deyman sizlar uchun. Minus desa bo'ladi, nimaki biz kimdir yo'liga chiqib borsa, avarinka yoqib uzr so'raymiz yoki kimgadir minnatdorchilik bildirishdi. Baqa qarab, qana ularkina deb paypaslanib olmaymizmi? Xullas shunaqa, tablosi kichkinagina mashinani umumiy aytdi. Endi sizlar bilan ikkinchi qator testini o'tkazamiz. Mashinaga mana o'zim uchun o'rindiq sos holatda hozir undan ham sal olsam bo'lar ekan, menki qo'lim nisbatan bukilib tursa yaxshi. Endi sizlar bilan ikkinchi qatorga. Mana mashinadan tushmoqchi bo'lsalar, o'rindiq orqaga jili beradi. Bemalol tushib ola olasizlar. Ash tomondan ochaveringda. Mana bu yerda endi ancha-muncha biz ashqallarimiz bor, mikrofonlar, boshqalar. Lekin bu rang haqiqatdan chiroyli, zo'r rang ekan, nima deyman? Like bosib beringlar yoqqan bo'lsa. Metta lekin bitta padlakodnik yo'qligi bu ham minus desa bo'lar. Menki 20 mingdan qimmat bo'lgan mashinani. Lekin joy juda ham ko'p bor mana. Boshimda bitta mish,
tizzamda deyarli ikkita mush. Lekin gap bo'lishi mumkin emas. Orqaga deflektor verilgan, telefon zaryadlash uchun bitta USB port. Bo'ldi menimcha, shu xolos. Panoramali tomimiz, pardasi menga chochiladi. Aslida hozir biz bekitib qo'yibmiz. Pataloyimiz haqiqatan chumli rangda ishlangan. Mashina moladyojniy bo'lganligi uchun bu joyda yorug'lik kerak emas, yoshlarga, yoshlarga nisbatan chumli kerak. Shuning uchun shunaqa rang berilgan. Eng ikkinchi qator testini o'tkazib bo'ldik sizlar bilan. Endi mashinani ozroq dinamikasini ko'ramiz. Avtomobil rulga qanday quloq soladi? Bizim mahallalarimiz to'lib yotgan lejayshiy politsiyaskilardan qanday o'tadi? Hozirlar bilan buni ko'ramiz. Ha, nimaga e'tibor berasizlar? Selektorimizga, selektor. Mercedeslarga o'xshab, ashyoga joylashtirilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Bu tomonda dvorni, bu tomonda anaqa faralarimiz bu joydan avtoga qo'yib beriladi, asosan avtoda foydalaniladi. U orqamizdan mashina kelayotgan ekan. Bismillahirrohmanirrohim. Aka ham tushundi. Tez qilayotganimizni. Xo'p, mashinani rulga quloq solishiga keladigan bo'lsa, elektr usilitilga ega bo'lgan rul bilasizlar, bu 60-70 tezlikdan keyin nisbatan qotish bo'ladi bunda. Ungacha bo'lsa yumshoq. Har bir harakatingizni balon bemalol qo'llab-quvvatlaydigan darajada rulga quloq sola oladi. Xo'p, endi trekkerchi akamizdan keyin nari tomondan bitta dinamikasini ko'ramiz, lekin o'zi ha, undan tashqari bu avtomobilda rekuperatsiya ham bor. Mashinada gazni qo'yib yuborishlar bilan mashina sirasi o'zini to'xtatish harakat qiladi va u to'xtatish bilan ma'lum bir elektr energiyani batareykaga qaytaradi. Bu ham ancha plus. Shu aytibman, avtomobilda har bitta detalida ekonomiyaga e'tibor qaratilgan, ya'ni yoqilg'i rasxotini kamaytirishga e'tibor qaratilgan. Rekuperatsiya bo'ladimi? Diskalardagi kalpa bo'ladimi? Undan tashqari ko'rsatdim sizlarga alohida O'zbekiston uchun bu yangilik, men hech qaysi avtomobilda ko'rmaganman. Boya ko'rsatgan hali muzlatishi kerak bo'lgan kamerani. Deyotganim, hamma joylarida avtomobilda yoqilg'i rasxotini maksimalni kamaytirishgan va shu bilan 2 litr rasxotga erishishgan. Endi u laboratoriya sharoitida 3 litr rasxot qilsin. Shu gabaritga. Endi sizlar bilan bitta dinamikasini ko'ramiz. Shashilib qo'yibman. Shashilib qo'yibman, yaqinlar, mendan. Undan o'tishi ham yomon emas. Endi bu chustvani men sizlarga aytganimni eshita olasizlar xolos. Bu ham pastidan emas ekan, yaxshigina. Mana o'tishlari yaxshi, haydovchisi yaxshi, oldida Macpherson turibdi, orqasida Minogorechashniy podveski ilingan. Shuni hisobiga avtomobil o'zini yaxshi tutadi. Endi sizlar bilan dinamikani bitta ko'ramiz. Mashina tezlik olishi zo'r. Biz dom dvorda bo'lganligimiz uchun uni oxirigacha bosmadim. Hatto avtomobil 100 tezlikkacha 8 sekundga olib bormasligiga javob beraveraman. Endi kitobida qanday yozgan, ochig'ini aytsam o'qimayapman u haqda. Xo'p, mashina o'zini qaralsam bo'ladi. Gibrid ixlosmandlari uchun yaxshi variant. Endi buni sotib olish istagida bo'lgan yaqinlarimiz bo'lsa, obunachilarimiz bo'lsa, bularga pastda telefon raqamlar qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Aytib o'tganimdek, avtomobilda yordam funksiyalar deyarli hammasi bor. Cruise control, palasa udirjaniya tizimi, undan tashqari klim kontrollar, dvux zonli. Xullas, mashinani o'sha 20 mingdan yuqoridagi mashinada men sanagan narsalarimni o'sha aytmasa ham bo'laveradigan bo'lib qoldi. Shu uchun indamagan edim. Oxirgi paytlar gibrid mashina men o'zim ham tavsiya qilaman, o'zim ham qiziqyapman. Optimal variant bo'lib qoldi. Nimaki, misol uchun siz agarda elektromobil oladigan bo'lsangiz, ma'lum bir joylarda zaryadlar vaqt yo'qotishingiz mumkin. Uzoqroq masofaga chiqqaningizda yokida benzinli avtomobilda toza benzinni muammosi, siz bilmagan boshqa viloyatga borganingizda, misol uchun men Samarqandga borib qoladigan bo'lsam, qaysi zapravkada toza benzin sotishini bilmayman. Endi o'zimizda, ya'ni bilib olishim mumkin. Shuning uchun bu gibrid avtomobil optimal variant deyishim mumkin. Uni ustiga bir zaryadi bilan 2000 km yuradigan bo'lsa, bemalol Toshkentdan Qoraqalpoqqa borib qaytib kelish uchun yetadi. Xullas, mashina narxi eng qiziq joyi shu joyida avtomobilning narxi $27,000. Barakot uz kanalidan kelinglar, sizlarga maksimalni bonuslar qilib berishadi. Yokida o'sha ozroq chegirma qilib berishadimi endi o'zingizlar deb. Tilmoshliklaringga bog'liq, deymi?
Shunaqa pastdagi raqamlarga telefon qilasizlar, mashina menga yoqdi. Sizlarning fikringlarni pastda kommentariyada kutib qolaman. Hammalarga rahmat, keyingi videolarda ko'rishguncha.